Assalomu alaykum do'stlar. Bugun sizlar bilan yana Jonibek. Bunga ko'rsatadigan narsam montajga kerakli bo'lgan kompyuterni yig'amiz. Bu mavzuni chiqarishdan maqsad, chunki men oldin o'zim ham rosa qiziqardim. Kompyuterim yaxshi qotmaydigan, ishlaydigan, yaxshi ishlaydigan kompyuter bo'lishini. Hozirgi kunda mana rivojlanish davridamiz. Xudoga shukr, hammasi yaxshi. Mana internet sohasi bo'yicha ham hozir yaxshi o'zgarishlar bo'lyapti. Yana misol uchun sizlar ham qiziqasizlar deb o'ylayman. Chunki men YouTube kanalida ham ko'p ko'raman chet ellarni shu o'zlari shu olgan kompyuterlarini ishlatadigan narsalarni ko'rsatadi. Chunki hozirgi bizlar o'zimizni bunaqada hali rivojlanmagan, yeni kirib kelyapti. Bizda shunaqa narsa bor, bu narsasini ko'rsatsa maqtanish hisoblanib qoladi. Men ko'p ko'raman chet ellarni, Rossiyanikini ko'raman, shu Amerikanikini ko'p ko'raman. Ular har bir narsani olsa, o'shanga bir video chiqaradi. Shu men ham harakat qildim. Hozir bor odamlar hali shu kompyuterga yeta olmayotgan odamlar bor, lekin montaj sohasiga rosa qiziqadi, shu video sohasiga. Syomka sohasiga rosa qiziqadi, lekin texnikasi yo'q, obrudoniyasi yo'q. Hamma sekin-sekin bo'laveradi. Odamda qiziqish bo'lsa, harakat qilsa, maqsadiga albatta yetadi. Hozir sizlarga mana endi kompyuterimiz yig'ishni ko'rsataman. Вот это будет знатная веселуха. Mana ko'rib turganingizdek, Zeus case-iga yig'amiz. Birinchi ishimizni materinskiy platadan boshlaymiz. Bu materinskiy platamiz Asus'dan Z170P. Bu yerda operativkamiz Zeropin'dan 820'dan 2'te. Ve bu yerda IC2 protsessorimiz turibdi. SSD'miz Kingston'dan 240 GB'li. HDD'dan 2'te. 1 TB'dan Grand Power bor. Yana Seagate bor. Mana bu transientimiz, bu dopolnitelniga olib qo'ydik. Ishimiz uchun olib qo'ydik. Bu video kartani ko'rsangiz, GTX 960, bu 4 GB'li DDR5. Yana bu yerda blok pitanyamiz bor. AirCool'dan VX700 Wattli. Так, birinchi navbatda blok pitanyamizni qo'yib olamiz. Mana blok pitanyani o'rnatib oldik. Uni bo'lgandan keyin kabellarni joylashtirib olamiz. Mana o'tkazib oldik. Hozir biz materinskiy platani qo'yishimiz kerak. Endi materinskiy platoga operativkamizni o'rnatib olamiz. Ehtiyotkorlik bilan o'sha operativkamizning tishlariga ahamiyat beramiz. Bu operativkamizning tishlariga qarasa bir tomoni uzunroq, bir tomoni kaltaroq bo'ladi. Так, mana operativkamizni o'rnatdik. Endi buni keysimizga joylashtiramiz. Ehtiyotkorlik bilan yana ahamiyat beradigan joyimiz patada shurplar siqiladigan joylari bor. O'shanga alohida ahamiyat beramiz. Ammo keysimizdagi o'sha siqiladigan shurplarning o'rnini ham bir xil qilib olishimiz kerak. Shubi mahkam qotirilishi uchun. Shurup bilan joyiga siqib qo'yamiz. Hozirmata qarab chiqamiz. Men bu o'rinlarini hammasida shurib bo'lish kerak, chunki u plata mahkam siqilib turish uchun. Endi pitanyasini ulab chiqsak ham bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, buni ham ulab oldik. Bo'ldi. Mana bu yoqib o'chirish knopkalarini, USB shnurlarini, shleyflarini ulab chiqamiz joyiga. Pitanyani ulab oldik. Endi video kartamizni o'rnatamiz. Hozir endi video kartamizni korobkadan olamiz. Bu qora korobkada.
kitobchasi, dokumentlari, karantin talablari. Так, man bu kabeli. Hozircha bu kabeli kerak emas. Mana video kartamiz. Так, bu yerda klyonkasida protivoudarniy klyonkada. Salofanni ichiga solib, korobkasini olib qo'yamiz, kerak emas hozircha. Video kartta Zotek 960. Так, bunu o'rniga joylashtiramiz. Так, mana o'rnatib oldik. Joyiga o'tirdi. Endi shurplari bor, shurplarini siqib qo'yamiz. Joylashtirdik. Endi bunga pitanya ulashimiz kerak video kartaga. Mana uladik. Bo'ldi endi. SSD'ni ulaymiz. Endi keysimizda joyi bor, o'shani joyiga o'rnatamiz. O'rnatdik. Endi xatlarimizni o'rnatamiz. Endi xatimizni joylashtiramiz. Buning o'zini joyi bor. Ixtiyotkorlik bilan buni ham qo'yamiz. Mahkamlab qo'ydik. Endi buni pitanyasini olaymiz. Shleflarni olaymiz. Mana shleflarni hammasini ulab oldik. Endi pitanya berib monitorga olaymiz va ishlatib ko'ramiz. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmanglar. Qo'ng'iroqchani bosib qo'ysanglar, yangi videolar chiqqanda sizlarga belgi beradi. Sizlar bilan Jonbek keyingi video rolikda uchrashguncha xayr deb qolamiz.